Assalomu alaykum, qadrli yurtdoshlar. Mana haytagimiz 4.30 ga 2.30 razmer bo'ladi. Materiallari мощный material bo'ladi. Обласовка lari ham o'ziga yaxshi yarasha turgan обласовка и мягкий fasonda ishlangan. Yostiq postiq kerak emas. Yotib olsangiz bemalol yostiqni nimasida chiqaveradi. Xontaxtamiz 90 ga 2.75 bo'ladi. 3 ta pufiga bo'ladi. Tanlash imkoniyatlari bor. Mana bu materiallarimiz лата material, qimmatroq materiallardan vibrlar. Materiallar ko'rsataveramiz. Mana bu katalogdan tanlaysizmi? Mana bu katalogdan tanlaysizmi? Chiqarib beraveramiz, Xudo xohlasa. Ishonchli narsa bo'ladi. Indef stol bo'ladi, 3 tadan pufiga bo'ladi. Mabodo kelishib qolay turgan bo'lsak, ikkitadan yostiqlarni bonus qilib ham chiqarib beraveramiz. Mana. Mana bunimiz 7 fasonimiz bo'ladi. Bu ham 4.30 ga 2.30. Qanotlari ham мягкий qanot bo'ladi. Обласовка lari, dizaynlari, ishlanish joylari o'ziga yarasha. Mana. Bunga ham stoli o'sha 90 ga 2.75 razmerli xontaxtasi bor. Xontaxtalarni ham ranglarini tanlab olishaveradi. Buni ham materiallar almashtirib berishlari bor. 100% sosna ishlar deb nima qilyapti? Endi ja 100% sosna ish bo'lmaydi. Kelgan odamga tavsiya qilamiz. Sosnani 100% qilish keragi yo'q, chunki sosnamiz ichi nimjonroq chiqadi. Terakka nisbatan asosiy go'nyani ushlab turgan joylariga sosna qo'yiladi-da и yuk ko'taradigan joylari 100% terak bilan chiroyli narsa qilinadi. Terak hamki quruq terak. Tol ishlatilmaydi yo kalifor ishlatilmaydi, o'zimizni ko'k terak, baqa terak. Bo'ldi, o'shanaqa narsalar, mirza teraklar. Baquvvat narsa chiqadi. Nimjon chiqmaydi, qiyshaydi, siyshaydi degan gap so'z bo'lmaydi. Garantiyali ish bo'ladi. 5 yilga kafolati bilan, garantiyasi bilan chiqaramiz. Manzil: Farg'ona viloyati, Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on shaharchasi. Beshtarak mebeldan sizlarga вызов.